Bundan bir necha yillar oldin gap mahalla haqida borganda odamlar uni faqatgina ma'lumotnoma va bola parvarishi uchun nafaqa beruvchi idora deb tushungani bor gap. Bugun esa jamiyatimizda islohotlarni amalga oshirishda mahallaning o'rni va mavqei tobora oshib bormoqda. Bunda prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan o'ziga xos mahalla bo'yicha ishlash tizimining o'rni katta bo'lyapti. Yangi tizim asosidagi beshlik, ya'ni fuqarolar yig'ini raisi, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli hamda profilaktika inspektori bir musht bo'lib xalqimiz farovonligi yo'lida mehnat qilishmoqda. Men 27 yil mahalla tizimida ishlaganman. Biz ishlagan davrlarimizda talab birde edi, lekin bizda imkoniyatimiz kam edi. Shu hududimizda 22 ming aholi bo'lib, shularda biz ikkita faqat rais va kotib ishlardik-da. Mana endi qarangki, keyingi davrlarda shunaqa mahallaga imkoniyat berildi, qaytib ishlagan kim ketadi, endi yoshga o'tib ketyapti. Beshlik tashkil bo'ldi. Mahalla raisi, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi va profilaktika uchastka noziri. Avval bittagina uchastka nozir bir 5 ta qishloq sovetiga qarardi. To'g'risi, hayot ekanmi, janjal bo'lib turadi, kelishmovchilik bo'lib turadi, jinoyatdan bo'lib turadi. Albatta bitta uchastka nozirni yetib borishi bo'lmasdi. Mana shuni natijasi o'zi albatta mahallalarimizda ishlar juda ham yaxshi ketyapti. Bundan bir necha yillar oldin mahalla institutining obro'si tushib ketgan, tizim xodimlari esa o'z binosiga ham yolchimayotgandi. Turli tashkilotlarning shart-sharoiti yo'q xonalarda faoliyat ko'rsatishgan. Bugun esa davlat tomonidan qaratilayotgan e'tibor samarasi o'laroq tizim xodimlari zamonaviy binolarda faoliyatlarini olib borishyapti. Jizzax shahridagi Qassoblik mahalla fuqarolar yig'ini ham bugun barcha shart-sharoitlar bilan ta'minlangan zamonaviy binoga ega. Mahallamiz ilgari eski pastqam binolarda joylashgan, o'zini xonasiga ega emas, arendalarda joylashgan xonalarda ish olib borardi. Uylarida ham kistasida pechatni olib yurib, faqat spravka berilgan. Mana hozir prezidentimizni obod mahalla dasturlariga asosan mana shunday yangi binolarga ega bo'ldik. Mana shu beshligimiz bilan birgalikda mana shu yerda ish olib boryapmiz. Mahallamizda 3266 nafar fuqaromiz bor. 928 ta oila, 697 ta xonadonimiz bor. 11 ta ko'p qavatli uylardan tashkil topgan. 2022 yilda 200 ta fuqaroyimizni bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari 64 ta fuqaroga 1 milliard 280 million so'm o'sha tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha imtiyozli kreditlar berildi. Bularning natijasida mahalla hududida 84 ta tadbirkorlik subyekti tashkil qilinib, hozirgi kunda unda ham o'sha fuqarolarimiz ish faoliyatini olib borib, o'sha doimiy daromadga ega bo'lib turib, o'z yashash sharoitlarini ijtimoiy ahvollarini yaxshilandi. Bundan tashqari mahalla hududidagi 56 fuqaromiz kasb hunarga o'qitishga yo'naltirildi. Bundan tashqari obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida ham samarali ishlar yo'lga qo'yilganki, bu ham aholining turmush sharoitini yanada yaxshilashga xizmat qilmoqda. Birgina misol, Bog'shamol va Xayrobod mahallalarini bog'lovchi ko'prik yaroqsiz holatga kelib qolgandi. Dastur doirasida 3 milliard 166 million so'm evaziga uning o'rnida yangi ko'prik bunyod etildi. Texnikalar, xalqimiz, maktab bolalari, insonlar o'tishga qo'rqar edi. Avariya holati kelib qoldi. 3 milliarddan ziyodroq pul ajratib ko'prigimiz tez kunda 2 oy ichida mana shu xalqimizni o'tish uchun, maktabollarni o'tish uchun juda chiroyli qilib yo'lga solindi va qurildi. Gap mahallalardagi islohotlar haqida ketarkan, bugun ichki yo'llarni ta'mirlash borasidagi ishlarni ham alohida ta'kidlab o'tish kerak. Davlatimiz rahbarining 2022 yil 25 oktyabrdagi tegishli qaroriga ko'ra, birgina O'ratepalik mahallasidagi 26 ta ko'chalarda 11 kilometrdan ziyod yo'llar beton va asfalt qilindi. Eng muhimi, bugun chekka hududlar aholisi ham islohotlardan chetda qolayotgani yo'q. Zarbdor tumani Sharq Yulduzi mahallasida yashovchi Abdurashid Ortiqboyev tomorqasidan unumli foydalanish issiqxona tashkil etish bo'yicha mahalla idorasiga murojaat qiladi. 23 kuni fevral kuni ekdik. Shu may oyida men shuni pomidordan 25 million mo'ljallab turibman birinchi hosildan. Ikkinchi hosilda bodring ekmoqchi bo'lyapman. 15 iyunlarda ekmoqchi bo'lyapman. Rejalashtirganman. Buni oktyabr oyigacha davom ettiramanda. Uni ham bozorga chiqarib sotib, o'zimizga daram qilib, keyingi 3-chi hosilda rediska, ukrop, shunaqa narsalar ekib, 3-chi hosilni olmoqchi bo'lyapman. Imtiyoz krediti 7 yilga bergan bo'lsa, men shu yilning hisobidan qutulmoqchi bo'lyapman. Rejam shunday, yana yilga yana rejalashtirish, yana parni qurish, yana davom ettirish
Şunu rejam var. Aylab kütülmeydi, yıllab kütülmeydi. İlk gün, üç günde, uzağı beş, üç günde manşı kiritler çarayını amalga aşırlardı. Şarkı Yıldızı mahallesinde hem temir, yokşar ve ayollar daftarda ruhatta turgallarının turmuş şaravetini yakışırlar. Uz layokatı ve hunarı bilen oyladı. Cemiyette uğrunu topuşu için kumaklaşı işleri tizimli devam ettirilmekte. Masalan, Rano Sulaymonova ham bundan oldin ishsiz yurardi. Tikuvchilik bo'yicha 3 oylik o'quvini tamomlab, bugun oilasi daromadiga o'z hissasini qo'shmoqda. Biz 3 oylik kursda, tikuv kursida o'qidik. O'qiganimizdan keyin bizga bular sertifikat berdi. Tikuv mashinkasini oldik. Shu bilan bizga qo'shimcha daromad bo'lish uchun bu bir xonadondan bizga ish berildi. Hozirgi kunda mana temir daftardan chiqib o'zimizga foyda ko'ylak tikayapmiz, oilamizga ham, ro'zg'orimizga ham, turmush o'rtog'imizga ham yordam. Prezidentimizga ham rahmat. Ayollarga juda katta yordam berayapti. Xulosa qilib aytganda, mamlakatimizning barqaror rivojlanishi, xalq farovonligining oshishi, fuqarolarimizning o'z hayotidan rozi bo'lib, ertangi kunga qat'iy ishonch bilan munosib hayot kechirishini ta'minlash bo'yicha oldimizga qo'ygan maqsad va vazifalarni izchil amalga oshirishda jamiyatning eng muhim bo'lgani hisoblangan mahalla institutining o'rni va ahamiyati beqiyosdir.